Hello, YouTube ahli. Ha. Yo'q, hali gapirma. Hello, YouTube ahli. Bugun men bir o'zim emasman. Bir muxlis bor. Aytyor, ismini ayt bitta. Ha, qandaysizlar? Akobasmi? Ha, shu biza mahalladan turadi. Shu bugun menga muxlis bo'lib turadi. Birinchidan boshlab daraxt chopishdan emas, qo'y o'ldirishdan boshlayman. O'lmaydi bu. Ha, bo'ldi. Boyakda aytganimdek, bugun men bir o'zim emasman. Oldimga muxlis bor. Yangi chiqdi. Men buni ko'rmaganman oldin. Qaytib keldi shu. Qayerdandir keldi shu. Tanishonlik. Loqlyapti. Yo, allyapti obonachilar, man. Loqlyapti obuna. O'lganda loqlab. Yo, bu ham, yo, bu garing. Bo'ldi, so'kinishda bas qil yoki hozir obunachilarimga aytib beraman sani man. Ya, qanday aytasan? Aytaman, Obunachilarni qo'rqaman man. Obunachilar. Akosh kanaliga obuna bo'lmasanglar ham bo'ladi. Nima obuna bo'linglar? Obuna bo'lasizlar. A. Obuna bo'lasizlar. Bo'ldi, jaminni. Bu videoni hali ikkinchi qismi ham bor. Ikkinchi qismiga ham ashu muxlisim bilan olaman. Loymanga nima kerak? Sakradik. Bo'ldi, chiqdik. Yo'q, qishloq. Nima bu? Nima bu? Ketdim man. Bittaga topaman. Do'stlar, qishloq topgan odamga like bosganmisizlar? Lekin men topdim. Menga ham like bosib qo'yinglar. Ya bittagina uymi? Bu yerda dahoya uy bor. Hammasi ol, keyin chetlik bo'lib ketasan. G'omma juva. Qayerdan chetlik bo'laman? Men senga mod tortamanmi? Aytmasa kuchaya olamiz obunachilar, bunga ishonmanglar. Ishoninglar menga. Ne ishonyapsizlar? Ishonmanglar, bu yurka emas. Ya, loqlyapti. Galim qayerga ketdi? Hozir galimni mazzasini qochiraman. Galimdan temir olasanmi? Temir olaman da nima qilaydim boshqa? Lekin qilchim qilishga hojat yo'q. Qaysi bir uyga, sandiq uyiga yo'q ekan. Bu omadsiz qishloq ekan. Ke? Ya, hamma uyga kelmading. Ha, nima bu, nima bu? Nima sotasiz, brat? Qulog'imga qulog'ini yedingiz sizlar. Qaysi uyda sandiq bor, ha? Ya, sandiq. Ovqat bizga kerak bo'lar. Gul kerak emas. Gulni nima qilamiz? Nima gulni galimga bersak, galim bizni urarki. Bitta bibdi, bitta becha gul galimga. Ha, kerak emas galimlarga. Bunaqa gullar yarashmaydi galimlarga. Nima galimlar qizmi? Bo'ldi, bu qishloqdan ketamiz. Sizlar aka. Mana qishloqlar ekan. Hech qaysi biriga hech narsa yo'q, akoba. Temir ham yo'q, bo'ldi. Bu galim. Ha, bo'ldi, menga senga temir kiyim yoki olmos kiyim bormi? Bitta ana qishloqqa kirib ko'rda. Qaysi bir qishloqqa hech narsa yo'q. Hamma joyga qarab. Da, ke. Akobir, bitta narsa chiqsa zo'r bo'ladi-da. O'sha Nether portali buzilgani. Ya, toshboqa. Toshbaqa ko'rmaymi Nether portali buzilgan? Yo'q, ko'rmadim. Bo'lmasa ketdim bo'lmasa. Mana. Bir Nether portal topolsam edi. Qishloq topdim, omad kelmadi. Nether portal topsam omadsizda. Ana qishloq omadsizda chiqib qoldi-da, omadsizda. Ha, to'g'ri, Akobir aytgan gap To'g'ri chiqdi. Ochina o'libsan ovqatchi. Mana ovqat masalasi ham hal bo'ldi. Ya ochina o'lib qolasan. Bor qo'yman, alma, hamma narsa bor. Yo, o'zi kon qidirib yuruvdim, mayli kon. Lekin aq teshikda. Tish. Tushsam bilasanmi, zombilar menga ketadi. Endi ag'da qayerdan topaman? Akova aytgan noto'g'ri. Ha, o'zini. Rostdan ham o'zi menga nima kerak bu? Bularni. Pat menga nima kerak bu? Patni Pat nimaga kerak o'zi? Pat bilan faqat o'q yasasa bo'ladi. O'q nima kerak? O'q kamonni o'qi. Bu yerdan bo'lsa nimadir yasasam bormikan? Nima yasalim? Oddiygina jundan hech narsam yo'q yasashga. Tikancha lapatka. Lapatka, ikkita lapatka olamizda, bo'lmasa qayiqda yasaymizda, yana orolga boramiz. Qishloq emas, tushmasa bo'laveradi. Oltin olma bormi? Olganmisan? Oltin olma. Almanya yo'q. Yana oltin olma bormi deysan? Ikkita deyishdan 100 ta obunaga like i 1000 ta obunaga like yig'inglar va bizadan 1000 ta like yig'inglar. 1000 talik, 2000 ta. 2000 ta like yig'inglar bizaga va Va ertaga aytaman buni. Bu gapirishni bilmaydi obunachilar. 2000 ta, 2000 ta bu qolaveradida. Ashu Mani hali san bilmaysan. Obunachilar karillar yopdimi? Kim zo'r? Obuna kimni obunachisi ko'p? Maniki yoki buniki? Buni obunachisini aytib beraymi do'stlar? Buni obunachisi bir 34 tagina, balki bo'lsa 1770 ta bor. Albatta 2000 taga ozgina qoldik. Hammamiz O'zbekistongamiz-u. Shu uchun bitta like bosaveringlar. O'zbekistonga bo'lsak kim like bosmagan do'stlar? Bitta like bilan obuna bosaveringlar. Menga go'sht kerak, aka. O'ldirib beraman. Va och ovqat bor. Alladmi? Просто och ovqat emas. Qornim ochdi, alma yeyman. Yo'q, bu oddiy alma emas, bu oltin alma. To'g'ri vakil? San ham bironta narsa diyor. Diyormanki, buvini o'ldir kuchugida. Nima? Kuchugida o'ldir. Kuchukni ursam yoki mani hamma kuchuk bachchalar oldimga kelib, amaki bachchalar kelib mani o'ldirdilar. O'ldi. Nima uraman? Mani amaki bachchalar kelib o'ldirib ketsinmi? Tepa daraxtga chiqaverasan. Daraxtga chiqa olaman. O'zi kechqurun bo'libdi. Yana daraxtga chiqa olish menga nima barobar? Kechgacha ham tug'adi bular. Hozir do'stlar, keyin kelaman. Ha do'stlar, mana bo'ldim. Просто yotoq yasadim. Просто. Bu o'sa boltamni sindirib qo'ygan. Boltasini shunday qilib sindirib qo'ydim-da. Ko'rdinglarmi? Omadsiz bo'laman-da. Ha, to'g'ri, buni gapi to'g'ri. Nima deysan? Sen Ma? omadsizsan. Nima ya? Nima ekan? Omadsizligi biluvdim. Yig'lama, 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 yig'lama bachcha, yig'lagi kelmasin. Nima yig'laging Kelmasin deyapsan, suv zombilari mani orqamdan quvalab yuribdi. Qani? Suv zombilarini bilmaysanmi sen? Bilaman. Men bilmayman. Osmonda qushlar uchadi. Orqaga qaytda. Suv zombilari nima qiladi? Osmonda qushlar uchadi. Xaylo suv zombilari ko'raman. Baliqlar ko'plar. Suv zombisi. Suv zombini o'ldirsa nima chiqadi? Baloni o'qi chiqadi. Hech narsa chiqmaydi. Ne chiqadi? Hech narsa chiqmaydi, конечно. Oddiygina zombi go'shti chiqadi. To'xtanglar, pastga kovrab ketaman, kimsa tepaga chiqamanda. Ya suv zombilari. Bekor pastga tushdim, undan ko'ra tepaga chiqib qayiqim qo'yaman. Ha, Xudoga shukur. Ya orolcha chiqyaptimi? Hech u kichkina bo'lmasa necha yil yuraman bu turishga. Abdukim o'sha qilib Qorbek Halil odamning qorasi. Adashtirmang Adhamni, Azizda hammasi bor. Nima qilasan? Bo'ldi, pastga. Yo'q, qayiq do'stlar. Yo'q, kiyma. To'xtab turinglar. Oz. Bu sandiqda hech narsa yo'q ekan. Boshqa sandiq yo'qmi? Yo'q, hozir o'lib ketaman. Yo'q. Boshqa sandiq yo'qmikan? Bitta qarab ko'ray. Do'stlar, hech qanday sandiq yo'q. Men omadsiz bola, Bakosh. Men omadli bolaman, ne bilay. Hozir o'lib qoladi bilay. Delfinmi? Ha. Hamsa arqa. Yo'q, delfin yetolmayapti menga. Qara, qayg'im kerak emas. I? Aziza, Ha, oddiygina chayillar. Delfinni ustiga minarsam bo'lmaydimi? Nima? Suv zombilari issiqqa nima qiladi? O'ladi. Issiqqa yurgisi kelmaydimi? Suvga cho'miladimi? Ha, ular suv zombi deyapman. Suv degan suv zombi. Yo'q, suv zombi ko'rdim. Arqamdan kelib qochib keladi. Yana bitta qayiqmi? Yo'q, qayiq emas. Ey, qayiq deyapman, kiyma. Shu yo'ldan yo'lgacha yurishing kerakmi? Do'stlar, videoni shu joyga to'xtatib qo'yamiz. O'zim o'rab qo'yaman zombilar o'ldirmasligi uchun. Hamma kutdi shu videoni. Uy qurolamiz. Bitta video qiling yangi dedinglar kommentga. Mana yangi video qilaman. Keyingi qismi albatta 2 kunga chiqadi. Chiqib bo'lmayapti. Bo'ldi, shu joyga to'xtatamiz, xayr.